Uf, şu kelinge saramjon sarıştalıkını örgüt olmadım, örgüt olmadım. Kılge içten sıra köylüm tolmaydı da. Hamma narsa yoyilge, soçilge. Uyga tasodifan birov kelib qolsa bormi? Ana undan keyin katta tomosha bo'ladi. Bu ahvolni meni qanday uyalishimni tasavvur qilish qiyin emas. Bu kelin bo'lmishki esa farqi yo'q. Dunyoni suv bossa, to'pig'iga chiqmaydi. Nima qilsa bo'ladi ya bu kelin? Assalomu alaykum, ojon, yaxshi yotib turdingizmi? Va alaykum assalom. Rahmat, yaxshi dam olib turdim. Bering ojon. Yo'q, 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 o'zim qilaraman. Hech qachon xijolat bo'lmang. O'zim yuboraman, qo'ying, nima qilyapsiz? Voy. Hali ham bo'lsa o'zim eplayman. Bunaqa ishlarni siz bemalol kirib damingizni olavering, kelin poshsha. Men qilayotgan ishni davom ettirguncha tashqariga chiqib, hovlilarni supurib, sidirib saromjon qilsangiz bo'lmasmidi? Hamma joy uyursib, sochilib, yoyilib yotibdi. Joy-joyga qo'ymaysizmi hamma narsani, ha? Ishlatgandiki. Oyijon, kecha supurib qo'ydimu? Nima, har kuni supurishim shartmi? Ko'rib turibsiz-ku, ishlarim juda ham ko'p. Ulgura olmayapman, vaqtim bo'lmayapti. Shunga zarda qilishingiz yaxshimi ertalabda? Astoydir yig'lasa, soqir ko'zdan ham yosh chiqadi, deyishadi. Shu gapni eshitganmisiz? Bu hovliga supurgi tegmaganligi bilinib turibdi-ku. Bir kun emas, ikki kun emas, uch to'rt kundan beri ahvol shu. Oy, ertalabdan har kun odatingiz asabga tegish-a? Qilinmagan bo'lsa hozir chiqib qilaman. Vaqt bor, hali kun tugab qolayotgani yo'q. Shuni muammo qilish shartmi? Shunga ota go'ri qozixonam endi? Voy, voy, hozirgi yoshlarga gapirguni qoch. Gap gapirishni o'rgatguncha onangiz ish qilishni o'rgatsa bo'lmasmi-da? Jonimga tegdi hammasi. Har kuni shu gap, shu ahvol. Joningizga tegmasin, qizim. Erta tongda turib, darvozalarni ochib, suvlarni sepib, supurib, saranjon, sarishta qilsangiz, mana shunday toza joyga rizq kiradi, baraka kiradi. Voy asal qizim, kiyimlarni almashtirib chiqdingizmi? Ha, buja kiyimlarni almashtirib chiqdim. Xo'p, yaxshi o'qidingizmi? Ha. Necha baho oldingiz? 5 ta fandan 5 ta 5 oldim. Voy mani jonim, mani erkatoyim. Juda yaxshi bo'libdi-da. Yaxshi o'qisangiz, ma'rifatli, ilmli, bilimli bo'lsangiz, bolam hammaga kerak bo'lasiz. Qarindosh urug'larga ham, qo'ni-qo'shnilarga ham aziz bo'lasiz, hurmatli bo'lasiz, asal qizim. Xo'p bo'ladi bujon. Ana shunaqa. Sizga nima olib qo'yganimni aytaymi? Ha? Buni olib borib qo'ying. Ana. Voy asal qizim. Keling qani. Voy, qulupnaymi? Dadam qulupni olib keldilarmi? Ha, dadangiz qulupni olib keldilar. Men uni yuvib tayyorlab qo'ydim. Siz kelsangiz yeb olasiz deb, bolam. Bujon. Shu bolla qulupnayni yaxshi ko'radi-da, lekin foyda taraflarini bilmaymiz. Qulupnay juda ham foydali bolam. Eng birinchi ishi u kayfiyatni ko'taradi. Bildingizmi?
qonni tozalaydi, yuzi nurli qiladi. Lekin qulupni doim esizda bo'lsin. Juda ham yaxshilab tozalab yuvib yeyish kerak. Ko'proq yeyish kerak, lekin juda ham ko'p ham bo'lmaydi. Allergiyasi bor odamlarga salbiy ta'sir qilib qolishi ham mumkin. Ha, tushunarli. Qulupni haqida hamma ma'lumotlarni bilib oldim. Oling. Qariyalarga ayniqsa juda foyda beradi-da. Yurak faoliyatini yaxshilaydi, qon tomirlarini kengaytiradi. Bildingizmi? O'shaning uchun uni ko'proq yegan odam uyqusi kelib qoladi. Buvi, buni ko'p iste'mol qilish zararli emasmi? Aytdim-ku sizga, allergiyasi bor odamlarga, keyin nima deydi, qon bosimi past odamlarga ko'p yeyish mumkin emas. Hamma narsani me'yorda iste'mol qilish foydali. Me'yordan oshdimi, ham zararli, ham zaharli. Tushundingizmi? Ha, tushundim. Oling. Har faslning o'z xislati bor. Har faslning o'z fazilati. Bahor ayyomida esa qulupni yeyish kerak, tushundingizmi? Hali ham ishga ketmadingmi? Kech qolasan-ku. Yo'q, hali vaqt bor, oyijon. Tinchlikmi? Ertalabdan kayfiyatingiz yo'q o'xshaydi. Hey. Nimasini aytasan, qizim? Oyi. Shu kinoyni qilgan ishlarni ko'rib xunobim oshib ketyapti. Ertaroq turib, kelin degan hovlini supuradi, sidiradi, tozalaydi, uyoq-buyoqqa qarab saramjon sarishta qiladi deb kelin bo'lib tushgan kundan boshlab gapiraman, lekin o'rgata olmadim. Gaplarim u qulog'idan kirib, bu qulog'idan chiqib ketadi bu kelinni. Voy, bilmadim. Nima bo'larkin? Eh, oyijonim, hali shunga shuncha asabiylashyapsizmi? Ey qizim, sen hali yoshsan-da, hech narsani tushunmaysan. Haligi oyi, mahallamizdagi Ma'rifat buvi borlar-yu, ularni oldiga chiqib kelsangiz bo'lardi. Ulardan ko'p maslahatlar eshitib, balki kelinoyimga ham u chora topilarmidi? To'g'ri aytasan. Ma'rifatxondan lekin yaxshi fikrlar, maslahatlar chiqadi. Ha. Bir oldilariga o'tib gaplashib kelsam bo'lar ekan. Oyi. Sumali yaxshi chiqibdi lekin. Kim qo'shni biza qildimi kim? Zamiraxon ham qildi. Ha, kecha o'sha yerda baqir chaqirmadi. Ko'pchilikda bu bola mehnati. Butun mahallani kelinlari shu yerda bo'ldi. Mahallaga aralashib turish kerak-da. To'g'ri. Hashamlarga, marosimlarga, tadbirlarga chiqib turish kerak-da. Ana, yon qo'shnimiz Saltanat xolaning kelini. Choy oyi. Bir ham xizmat qilib yuribdi. Havaslanib keldi. Ha. Voy, aytgancha anaqa. Qo'yningim, qo'yningim bor, dazmollab qo'yding? Yo'q, endi. Hozir ishga ketaman, nimaga dazmollamading? Voy, bu muncha dag'dag'a qilmasangiz, hozir bir piyola choy ichvasam maylimi, dazmollab beraman. Keling. Ha, nonushta tayyorlamagan bo'lsangiz, qo'llarni supurib sidirmagan bo'lsangiz, bitta erizi ko'ylagini ham dazmol qila olmadingizmi? Nega vaqtida qilmaysiz? Ulgurmadim deganingiz nimasi? Oyi, iltimos, bizi shaxsiy gaplarimizga siz aralashmang. Men ham insonman, menda ham ko'ngil bor, menda ham asab bor. Ha?
Har kun asabim getegas, har kun men bilan urushasiz. Asabimni egovli organizmdan ki isimdan chiqyapti hamma narsa. Ye? Voy. Ham men nima dedim sizga? Ko'rding bola? Men hozir yomon gapni gapirganim yo'q-ku. Shu oddiy gapim ham yoqmadi. Shuni ham gapira olmaymanmi? Bilmadim bu ayolga. Nima yoqmayapti? Nima qilish kerak? Boshim ham qotib qoldi, bola. Oyi. O'zi siz ham gapingizni oshirib yuborasiz. Aslida keliningiz yaxshi. Shunchaki tilini topsangiz bo'ldi. Uni ham tushunishga harakat qiling, oyi. Menichi? Meni kim tushunishga harakat qiladi? Hey, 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 Roziyaxon qizim. Labbi bujon. Nima buyurgan ishlarni qildingizmi? Ha, hammasini. Bu yoqqa yugurasiz, bu yoqqa yugurasiz. Buyurgan ishlarimni qilib qo'ydingizmi? Ha. Ha, olib chiqing. Xo'p, bo'ladi, xolos. Ay, asal qizim, ey. Ana, vay qanday yaxshi. Mayiz 60 grammmi? Vay asal qizim, yuvib tozalab mana. Hali hammasini soldingiz-a? Men ikkita lavlagini yaxshilab to'g'ram maydalab yarim litr suvda qaynating degan edim. Ha, o'zingiz to'g'rab qo'ygan ekansiz, soldim. Qaraymini rangini, qaraymini rangini. Ah, ah, ah. Endi bularni blenderga solib. Xo'p, sharbat tayyorlaymiz-da, bolajonim. Yaxshilab qaynatibsiz. Dasyor qizim, buna bir ajoyib shifobaxsh sharbat tayyorlaymiz. Ana. Endi mayizni ham solamiz bunga. Hop. Opes bo'lganda o'zi qilardi. Endi buni siz qila olmaysiz, o'zim qilaman, bolajonim. Ko'rdingizmi? Qaray, qanaqa chiroyli sharbat tayyor bo'ldi. Endi qizim, bunga bitta limon sharbatini qo'shamiz. Tushundingizmi? Mana shu aralashmada ishlatilgan hamma narsa insonning organizmi uchun foyda, faqat foyda. Lavlagi ham. Ko'rdingizmi? Ana. Mayiz ham. Hozir yana bir aralashtirib yuboramiz. Shun bilan tayyor bo'ladi, qizim. Ular juda ham chiroyli bo'ldi. O'zi ham juda xushg'ur bo'ladi, yoqimli bo'ladi. Ana. Bujon, bu nima kasalligiga foyda? Bu asosan jigarga foyda. Boshqa kasalliklarga ham foyda. Jigarni toksinlardan tozalaydi qizim. Jigar ishlashini yaxshilaydi. Bu jon buni biz ham ichsak bo'ladimi? Albatta. Buni kattalar ham, yosh bolalar ham albatta ichish kerak. Nimaga desak, har xil narsalarni yeysizlar. Jigaringizni zo'riqtirasizlar. Mana shunaqa narsada ichib tursanglar, keyin jigaringiz yaxshi ishlaydi, rangingiz toza bo'ladi, yuzingiz tiniq bo'ladi.
hammasi bir-biriga bog'liq. Tushundingizmi? Ha, tushundim, buja. Buni olib kirib, salqin joyga qo'ying, xo'p? Xo'p. Ertaga ovqatdan oldin nahorda ichib olamiz ikkalamiz. Xo'p, bo'lasizcha. Hozir kirib qo'yaman. Voy, o'zimni yordamchim, o'zimni yordamchim. Voy, Xudoga shukr. Mana jonlarni. Nima bo'ldi yana? Qovog'ingdan qor yog'ilgan. Nimasini aytasiz? Har doimgidek oyizlarni ssenariysi. Nima ham deya olaman? Kuni bilan ming'ir-ming'ir. Iroda. Sen ham olimlarga o'zingni quloq sol. Maqol bor-ku, qari bilgani pari bilmasdi. Hovlilarni sipirib, unda oshxonalarni saromjon, sarishta qilsang yaxshi bo'lardi-ku. Olam Guliston, yo'q yo'g'ing kamayib qolmaydi. Men harakat qildim, yelib yugurdim. Hamma ishlarni ham qildim vaqtida. Yo'q, lekin baribir ham ularga yoqmayman. Baribir meni o'z qizlardek ko'rmaydilar u kishi. Ozgina sabr qilib turguncha, balki xo'p deb ko'nib qolarlar. Telefonini qo'ygan. Xudo gaplashib o'tirgan. Sen onamni aytganlarni qilavergin, hammasi yaxshi bo'ladi. Keyin senga nima olib kelganimni bir qaragin. Vau. Mangami? Faqat aqlli qiz bo'lib, oyimdan aytganini qilsang, beraman. Muncha chiroyli. Yoqdimi? Albatta. Nega yoqmas ekan? Dugonalarim bilan ko'rishga taqib boraman. Ana, yangi olib bergan ko'ylagingiz bilan. Ha? Lekin baribir ham chiroyli ekan. Endi yosh nihollar qayerga bursangiz o'sha qarab o'sib ketaveradi. Sindirsangiz sinadi, parvarishlasangiz gurkirab meva beradi degandek. Ma'rifatxon, to'g'ri aytasiz. Ko'ngilga yo'l topish ham ancha mushkul ekan. To'g'ri. Ayniqsa hozirgi yoshlarning ko'nglini topish oson ish emas. Menga qarang, siz oftob bo'ling, oftob. Mehr bering. Sizni mehringizni issig'idan erib, siz boshlagan yo'lga qarab yurib ketsa, ajabmas deyman-da. Menga qarang. Bu narsa sovg'a salom berib, ko'nglini olsangiz qanday bo'lar ekan? Ba'zanchi o'zimiz ham o'zimizdan chiqib ketamiz-da. Qaynonalarda ham gap ko'p. Ha, gapingiz to'g'ri. Ba'zan shu o'zimda ham ayib bormi deb o'ylanib qolamanda. Lav etib yonamanda o'zimni shunaqa paytda to'xtata olmay qolaman. Ha, Ma'rifatxon, balki men o'zimni o'zgartirsam, kelinim ham o'zgarar? Albatta o'zgaradi. Biz kattalar yoshlarga ibrat bo'lishimiz kerak. Mana shunaqa paytda birinchi qadamni biz qo'yishimiz kerak. Biz boshlab bersak, keyin ular ham bizga qarab shunaqa bo'lish kerak ekan degan xulosa chiqaradi-da o'zida. Siz birinchi bo'lib o'zingiz boshlang. Mayli sovg'a salom berasizmi, yaxshi gapirasizmi, yo'lga solib ko'ring. Ajabmas natija berib qolsa deyman. Ha. Agar mabodo shunday ham o'zgarmasa, ha, keyin boshqa usul o'ylab topamiz. Yo'q, qanaqa usul? Ha, uni keyin aytaman. Ha, yaxshi, men roziman. Qarang, yaxshi ham oldingizga chiqqan ekanman. Gaplaringizni eshitib, ancha ko'nglim taskin topdi. Ha, xudo xolisa.
Ha, aytganingiz kelsin. Chiroyli narsalar oldim qizim. Jonni mana olib keldingiz. Ey qara, juda ko'p narsa oldim. Senga ham, kelinimga ham, o'zimga ham. Butun oyam nafaqamni mana tugatib keldim. Mana senga nima bo'ldi? Chiroyli. Butun bozor ko'chib keldingizmi deyman oyijon? Ha, yaxshi niyat qilib oldim qizim. Bu menga ham. Senga. Faqat ehtiyot qilib kelsin. Sepinga qo'yma. Ham bo'ladi ayjon. Bizga yoqdi. Ha, mana qara o'zimga oldim. Niyat qilib oldim. Nasib qilsa to'ylar ekaman. Ko'rding, yaxshimi? Yoqdimi senga? Buyursan ayjon. Rahmat qizim. Rahmat. Ha. Mana kelinanga. Qara. O'zim tanlab oldim. Hamma shunda olayotgan ekan. Yoqarmikan kelinanga? Va ko'rib juda xursand bo'lsalar kerak. Ha. Chiroyli ro'mol ekan. Ha. Qarang. Ona bola nima qilyapsizlar? Qay qizim. Sizga ham niyat qilib ro'mol oldim. Juda chiroyli ro'mol ekan. Mendan sovg'a bo'lsin bolam. Oling. Oyi, ajoyib siz. Bilasizmi, menga ro'mol yoqmaydi, men ro'mol o'ramayman. Nima qilasiz, ovora bo'lsin. Siz o'rasiz ham bo'larkan, sizga ham yarashadi. Oy, darrov xafa bo'lasizmi? Nima shunaqasiz? Bilasizmi, umuman ro'mol o'ramayman. Qolaversa, oyimlar chet eldan, Yevropadan, Turkiyadan olib kelgan sharflar ham mana turibdi. Bittasi ham o'ragandi. Menga yoqmaydi. Mayli, ja xafa bo'lsangiz, o't-potga o'raverasiz o'zingiz. Sizga ham yarashadi. Ko'rdingmi? Mayli, nima ham derdik. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Ko'rdingmi, nima qilsam ham yoqmaydi. Mayli, yaxshigina ro'mol-ku. Ha, mayli. O'zim bir joyga chiqsam, o'rab chiqaman, xo'pmi? Ol qizim, olib kirib qo'y xonaga. Qan, ol, ichiga sap qo'y, xo'pmi? Irodaxon. Irodaxon. Menga qarang. Ha, ha, bo'ldi, o'rta xoz boraman. Mayli. Labi oyi. Hay. Qayerga ketyapsiz? Oyjon, bugun dugonam tug'ilgan kuni edi. Hozir qo'ng'iroq qildi. Kebirga shahar aylanamiz degandi. Shunga o'g'lingizdan ruxsat oldim, men ketyapman. Bu nima deganingiz? Kelin. Meni ham qaynona degan nomim bor. Nima mendan bir og'iz so'ramasdan, ruxsat onasidan indamay kiyinib chiqib ketaverasizmi? Voy, oyi. O'g'lingizdan ruxsat oldim deyapman-ku. Nima sizdan ham ruxsat olishim shartmi? Menga qarang. Qani, yaqinroq keling-chi. Men bilan tayyorlab, archib, to'g'rab, yuving. Ovqat qilishimiz kerak. Bo'lmasa kech qolamiz. Men ketishim kerak, o'rtog'im kutib turibdi dedim. Nima tushunmayapsizmi? Siz meni tushunmayapsiz. Men sizga bormaysiz deyapman. Kiyimlaringizni darrov kirib almashtirib chiqing-da, mablarni to'g'rab ovqatga harakat qiling deyapman sizga. Oyjon, men o'g'lingizdan, ya'ni xo'jayinimdan ruxsat olgan ma'qul. Hech nimani bilmayman. Men ketishim kerak. Gap tamom. Xayr, oyjon. Hay, kelin. Kelin. Keldim bola. Oyi,
sizga hech tushunmayapman. Keliningiz nimaga xafa qildingiz ana? Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bola. Gapni mana shundan boshlash kerak edi. Qani endi gapirchi? Nima bo'ldi? Hech nima oyi. Tinch o'tirmaganingizdan keyin salom berish ham esimga keladimi? Nima qildim? Mashaqa. Nima qildim deb o'tiraverasiz. Hozir aytdim-ku, keliningizni nima xafa qildingiz? Xo'p. Bir pasta senga telefon qilib yetkazdimmi? Balki teskarisidir. Balki kelin meni xafa qilgandir. Bitta narsani siz tushuning. Ha, xo'p, gapir. Men nimani tushunishim kerak? Keliningizga o'zim ruxsat berdim. Mayli bor aylanib kela qolgin deb. Uni eri manman-ku, ruxsat berdim. Er bo'lib turib. Xotining mamnaqa, xotining unaqa deb-chi? Ha deb-chi gapiraverasiz-da, oyi. Bo'ldi-da. Yashatgani ham qo'ying, oyi. Hali men yashatgan qo'ymayapman. Shu gaplarni sen gapiryapsanmi? Shumi endi sendan ko'rgan mehr oqibatim. Axir men seni o'stirdim, katta qildim, o'qitdim, ishli qildim. Bir parcha go'shtni katta qilguncha men bo'larim bo'ldi, bola. Shumi endi sendan kelgan oqibat. Oyi, keling bir narsaga kelisha olaylik. Boshqa azob bermang shunga. Kerak emas ortiqcha narsalar. Bo'ldi-da endi, oyi. Nima? O'zimni bolam betimga sapchib tursa-yu. Men nohaq ekanman. Ey bola, bola. Nahotki sen meni tushunmasang. Axir bitta bolam deb senga suyangandim. Irodaxon, keldingizmi? To'xtang. Qayerga ketyapsiz? Sal gapim tugagan, endi boshlayapman. Ne? Bu nima deganingiz? Siz muomalani bilasizmi o'zi? Qaynanani xizmatini qilib duosini ol deb aytishmaganmi sizga yuzdagilar? Ha, bu bizani chiroyli odatlarimizga kiradi-yu. Uylar sarishta tursa, farishta ham toza uyga keladi deydi bolam. A, yig'ishtirsangiz buni nimasi yomon? Sizdan ortiqcha narsa talab qilayotganim yo'q-ku men. O'zingiz yashab turgan xonadonni chiroyli tuting deyapman, xolos. Shumi meni aybim? Axir hamma bu o'zbek xonadonlarimizda bor odatki bu. Bor bo'lsa bordir. Mayli, urfdir, udumdir. Lekin mana bugundan boshlab men o'sha urf-odatlarni o'zgartiraman. Men bu uyga kelin bo'lib kelganman. Robot emas, cho'r emas, xizmatkor emas. Ye. Men ham odamman. Yashashga, dam olishga, bir uxlashga odamga o'xshab, aylanishga chiqishga haqqim bor mariyam. Yo'na to'g'ri, Oyjon?
من روبوت مسمن منم چرچی من منم تریک جان من سیزی کم چوره قلیبتن سیزی کم چوره دیب خریبت سیزگه خوخلگن جایزگه باریبت سیز خوخلگن جایزدن کلیبت سیز حاله سیز من دیگان از نیم کفه ما کفه یورب سیز ایرکین سیز طوره من سیزی کم اشلبتر که برا جایگه بارمه دیدم من برار مرده خوخلگن سیز انه کرو اخلیبت سیز سیزی من برار مرده مجبور قلدم من سخر تروی خوخلن سپرین دیب بلای قلدم که بیت سیزی چی توغرسی نیستم چی من اشو قاش خباقیزی قرم من چرچدم آی جان نما بولی اپتی مالا کنیم نوشمین اوزم یوا قولم ایدش دواغ نانم اوزم من نما قسم هم سیزگه یاخ میده بویده ایرکیلگم حتی تازه هوایم یک تویب کنیم خمسیدم کنیم آقا را بولی التماس و این دست سیزگه کالد من گه اقل ارگتش آغرم ینگل من ما بولشی اوزم بلسه مایل من اصل ده سیز خواه منو بزو بیروب سیز آیم گه منو منو آیم گه یام آلا نما آیم خویم من آیم کچان یام آلا دم اولانه سیزگه نما نده یفته معرفت خان اویده میسیز السلام علیکم مرحبت چکی خانه خوش گلیم رحمت خوش وقت بولین خانه معرفت خان لخم سال تنشلی خاطر جملی بس الله اکبر الله خیلی خوش گرفتیس یخشم سیز ویچلی یخشم رحمت رحمت یخش نمی انگلی لی ای بولد ویز یخشم سیز رحمت حاضر که یاشلر که حیران سن شگه قیردن چکتی بلمی من نمیمش کلم بول بارسه قینات هست که قینان هست که خزمت قل شرط مزمش قیردن چکتی بگب ازل ازلدن عرف عادتمز بویچه اغل استرب ایجای قل بیرگنی نکین شو خاندانگی گیگن کلن قینانانه قیناتانه قین بویلنه کنون آلش گیریم از ما باشقه بیتی یول نقلیلیک شو قزیز بلن اوزیز روزغاریزی علاقه ده قوالی کلمنا اغلیزی اوز خالگی قوی روزغارن علاقه ده قسن قانه قنده یشب کرر کن روزغار قنده تارتر کن بر برگی قنده معامله قلر کن وای علاقه ده قب بیسن اغلم قیلنب قمیده من چونکه می یارنم بیرترم اینکن قینالسن قینالسه سزی قدریزگی ایتاده حقیقی نمیشه اونگی یاردم خلیات که آدم نقدام بلسن. هدی بیاردم خلاصس. اغل دور، قز دور، کیلند دور، کیو دور. یک پنوسته گذاشین. عرباسان اوز تارتسن. ایت شدی کو؟ توی آن یکی اینگل کسی یا تقریبا تو تعداد دیپ. اش نکه گپته؟ تو را از معرفت خان. میل. می رازم. چند دقیقه؟ قدرت بلدر پویی. آلی. Oli, rahmat. Oyi,
Şu akam bilan kelinoyimni alohida qilib bekor qildingizmi deymandi. Nimaga endi? Nega buni qilyapsan? Nima qildi mana? Alohida yashayapti. Erkin, mustaqil. O'zlar shuni xohlagandi-ku, bolam. Qo'yaver. Buni ustiga meni ham asablarim mana qaqshamayapti. Qulog'im tinch. Yaxshi o'tiribman-ku. O'ylama. To'g'ri-ku, oyijon. Lekin shu akamga juda qiyin bo'ldi shekilli. Har kuni janjal ularning uyida. Bilaman qizim. Bilaman. Lekin o'zlari shuni xohlashdi. O'zlari pishirgan osh aylanib ham kelib ichadi, o'rgilib ham kelib endi ichishaveradi, bola. Qo'yaver. Voy oyi, indamay yurganingizga sizni bexabar deb o'ylabman. Xabarim bor. Aytishadi-yu. Hamma narsani vaqt ko'rsatadi deb. Vaqt o'z davolaydi. Vaqt oliy hakam qizim. Bo'lmadim bu. Nima o'tirish bu? Toba. Nimaymanga otasi buni? O'zingizdamisiz? Toba. Sen o'zingdamisan, qo'lingdan telefon tushmayapti. Ko'ynaklarim yuvilmagan. Men telefondan pul topyapman. Sizdan so'rasam berasizmi? Bermaysiz. Shuning uchun o'zim uchun o'zim harakat qilib, o'zim pul topyapman. Siz ham o'zingiz uchun o'zingiz harakat qiling. Tushunmadim. Bu nima deganing? Hozir pul topasan, kiyimlarimni o'zim yuvib, o'zim dazmollaymanmi? Albatta. O'zingiz bilan bog'liq hamma ishlarni o'zingiz qiling. Men o'zim ishlarimni o'zim qilaman. Ana, turk ayollarini qarang, ularga havasim keladi, bilasizmi? Uylarda xizmatkorlar ishlaydi. Men ham uyimda xizmatkor ishlashni xohlayman. Hozir menda nima holat? O'zim xizmatkorman. Yo'q. Men ham hayotga bir marta kelaman, mazza qilib yashash xohlayman. Hali erkin yashagingiz kelib qopti-da, a? Shunaqa. O'zi yetar, oyingizning xizmatlarini qilib, asablarim tugab, tamom bo'lgani. To'xta. Haligi kostyumimdagi pullarni ko'rmadingmi? Avvalo olmaganmiding? Nima oldim? Kerak bo'ldi, oldim. Nimaga? Nimaga biroq so'ramading? Nimaga so'rashim kerak? Kerak bo'ldi, oldim. Siz meni ta'minlashga majbursiz, siz meni erimsiz. Oy, men qo'lingdagi narsalarni qo'yginda, men sen bilan gaplashayotgan yuzimga qarab gaplash. Majburiyatlaringni-chi? Menga o'qimagan. Sen oldin o'zingni majburiyatlaringni bilib qo'ygin. Siz menga baqirmang. Yetar o'z oyingizni qoshqovog'iga qaragan. Tushunmadim. Onamlarning xizmatini qilmayapsan. Alohida yashab o'tiribsan-ku. Qanaqa xizmat haqida gapiryapsan yana? Voy, gapir. Bo'ldi. Baqir-chaqiringizni yig'ishtiring. Aytgancha, u pullardan umid qilmang, baribir ular yo'q, ishlatib bo'ldi. Qanaqa so'ramasdan ishlatish ham bo'ladimi? Kerak bo'ldi, ishlatdim. Nimayman, ko'chaga sarflab kelmayman-ku, kerak joyga ishlatdim. Shu arzimagan pulingizni ham gapirib o'tiring endi. Yo, ozgina bo'lsa ham qoldirmaydimi o'sha pullardan? Yo'q. Yo'q dedimi? Yo'q. Jonimga tegib ketdi hammasi. Mig'ir-sig'ir gaplaringiz. Agar hammasi joningga tegan bo'lsa, turana, katta ko'cha, to'rt tomoning qibla. Yo'qol. Shundoq ham ketaman. Uyingizni yetkam chuquri ko'rsin.
Kan, sizlarga suv. Sizlar ham odamni ko'ngliga yo'l topasizlar hattoki. Odam odamni ko'ngliga yo'l topa olmaydi. Nimadir deb gapiryapsizlar-da, sizlar. Lekin bari yoqimli ovozingizlar. Meni dardimni sizlar tushunasizlar, kuchlar jonlar. Yaxshi ham sizlar borsizlar. Sizlarga gapirib, gapira olaman. Boshqa kim ham meni eshitardi gaplarimni? Doniyla deyman sizlar. Mana don, mana don. Ol, ol. Ol. Voy. Va alaykum assalom, bola. Yaxshimisiz? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Bu kelin ko'rinmaydi. Qani u? Uyiga jo'natib yuboray. Nega? Qo'ynilarimni yuvmasmish. Xizmatimni qilmasmish. Uni vazifasiga kirmas ekan. Menga unaqa xotin nima keragi bor, oyi? Uni unda ham siz ham aytganingizni qilmaganida uni tarafini olib xato qilgan ekanman. Hey bolam, kelin o'zingga ham shu gaplarni gapirdimi oxiri? Oyijon. Men ahmoq, kechiring. Yoshlik qilib, xomlik qilib qo'ydim. Mayli bolam, mayli. Qo'yaver. Eng muhimi xatoyini tushunib yetganingda. Lekin erkak kishi uyda ustuni bo'ladi, bolam. Ko'p narsa erkak kishiga bog'liq. Sen tarozini ikki pallasini ham mana shu ikki qo'ling bilan teng ushlashing kerak edi. Muvozanatni yo'qotmasliging kerak, bolam. Shunda oilang tinch hamda mustahkam bo'ladi. Tushundingmi meni, bolam? Tushundim, oyi. Rahmat sizga, oyi. Rahmat. O'g'lim, shu gaplarni gapirganing uchun ham senga katta rahmat. Menga eng muhimi tushunganing, bolam. Sen bemalol ishingga boraver. Xo'p, oyi. Uyam, keliniz ham. Balki xatosini tushunib yetar. Mayli, ishga bora qoling. Bora qol, bola. Yaxshi borgin. Xo'p. Bugun yana shu ahvol. Nima qilsam ekan? Mana 3 oydan beri akam bilan kelinimni kutib ko'chada qolib ketyapman. Juda qiynalib ketdim. Na ertaroq kelishadi o'zlari. Na uyini kalitini berishadi. Akamga yana bir qo'ng'iroq qilib ko'raychi. Toba, qo'ng'iroq qilsang, abonent hozir javob berishmaydi. O'tgan kuni menga ham bitta kalitni beringlar. Sizlarni kelishlaringni kutib ko'chada qolib qiynalib ketyapman deb akamdan 100 marta so'radim. Akam kenayimga qaraydi. Kenayim esa indamaydi. Xullas,
har kuni uyga kirib olish muammo. Bilmadim. Bilmadim bu qachongacha davom etarkin. Axir bu ahvolda qancha kutish mumkin? Charchab ketdim. Chidab bo'lmaydi. Menga juda qiyin bo'ldi. Qariyalarimiz borgan joyingda toshday qotgin deb bejizga aytishmas ekan. Bu gapda hikmat ko'p ekan. Hayotimda ma'no yo'q. So'nggi paytlarda akamni uyida ham ortiqchaligimni his qilyapman. Juda katta xato qildim. Noshukurlik qildim. Qaynonamga, erimga xizmat qilsam nima bo'lardi? Mehnatdan kim mayib bo'lgan axir? Nima qilsam? Qaytib borsammikin? Yo'q. Agar bormasam yana shu ahvol. Bu yerda juda qiynalib ketdim. Ketmasam bo'lmaydi. Ertaga yo'q. Ertaga yo'q, o'z uyimga ketaman. Hozir. Keling. Kiring. Oyijon. Oyijon. Mani kechiring. Voy. Iltimos, mani kechiring, oyijon. Voy qizim. Turing o'rningizda, turing. Sizni ko'p xafa qildim, mani kechiring, oyijon. Bo'ldi, bo'ldi qizim. Men xafa emasman. Tura qoling. Xush kelibsiz o'zingizga, bola. Yaxshi ko'raman sizni. Eng yaxshi onasiz, oyijon. Meni kechiring, hammasi uchun iltimos. Kechirganman, bola. Eng asosiysi xatolaringizni vaqtida tushunib yetganingizda. Mayli, bola, xatoni hamma ham qiladi. Xush kelibsiz.